madrasaga kirgan odam o'sha yoki bir hujraga kirgan odam madrasani shartlari bilan huquqlari bilan tanishishligi kerak uni haqlarini ado qilishliki uchun iloji boricha madrasada berilayotgan pul o'shandan o'zi behojat bo'lsa shu avlo xususan hozirgi zamonni madrasalarida chunki ular shartlarni toraytirib tashlashgan qiynab tashlashgan qattiq olb yuborishgan vazifalarda ko'p fuqarolarimiz hozirgi zamonda shunga mubtalo bo'lgan ollohdan so'raymiz unaqangi madrasalardan behojat qilsin o'z fazli karam bilan deyaptilar ya'ni bu ham kerakli gap bugungi kunda qarang mana odamlar borib oladida berar ekan deb azhargami shunaqangi asqarni bir fakultetlariga yoki mana madinadami ana shunaqangi bir universitetlarga kirib oladi qarasangiz ular shunaqangi siqib tashlaganki tolibni o'sha yerdagi o'qishdan boshqa narsani o'qishga imkonisiz qolmaydigan qilib tashlagan bir stipendiya olaman deydida ana shuni o'qiydi qarabsizki vaqtini zoya qiladi keyin ana shu uchun ham o'sha pulidan uni behojatmisiz iloji boricha olmang deyapti subhanallo buni ming yil avval aytyaptia hozirgi zamonda ko'p ana shunga mubtalo bo'lgan quruq toliblarni ezgilash bilan xursand bo'ladi deyapti ya'ni qattiq qilib tashlagan shartlarni endi o'qish uchunku desa o'qishni o'qishni ham o'qishi borda kerak narsani o'qish bo'lsa mayli keraksiz narsalarni o'qitib gohida shunaqa qilib qattiq qilib tashlaydi mana din o'rganaman deb borgansiz arasharga sizga qarasangiz kim qayerdai haligi sherlarni o'rgatib yotadimi qarasangiz sizga haligi matematikani arabchasini o'rgatib yotadi siz matematikani o'qib kelgansiz maktabida odamlar endi toliblar stipendiya olaman deydida ana shunga kirib oladi chunki bormasa bermaydida stipendiyani ana undan keyin vaqtini yo'qotadi shuning uchun ham bunaqa narsadan ogoh bo'lish kerak agarda endi pul topishligi topishliki tasi' degani pul topish vaqtini zoyo qilsa o'zini puli yo'q bo'lsa madrasadan olishga majbur bo'lsa ilm bilan shug'ullanishlikdan insonni mashg'ul qilib qo'ysa pul topaman deb va boshqa bir mehnati yo'q bo'lsa o'ziga oilalariga mayli o'sha madrasalar berayotgan puldan foydalansin niyati ilmga bo'shash bo'lsin tegyin tomoqlik emas deyapti va odamlarga keyin shu ilm bilan foydalanishlik foyda berishlikni niyat qilsin lekin o'sha keyin pulni olgandan keyin o'sha madrasani shartlarini keyin qoim qilsin o'zini shunga hisob qilsin qarang qanday kerakliga ya'ni mana pulni ololib keyin tegin tomoqlik qilib yeb yotavermaydi aytdikku misrda mana baxtin degan narsa bo'lardi hali ham bormi yo'qmi bilmayman katta bitta inshoat to'rt qavatlik ming minglagan odamni o'z ichiga olgan u yerga kirganda turar joy tegin hatto ovqat berardi avvallar va hattoki keyin pul berardi qo'shimcha qo'liga oylik yuz dami qanchadan berardi o'sha vaqtlar esimda yo'q va hattoki keyin uyga borib kelishiga bilet berardi yaxshi o'qisa bilet tasavvur qilyapsizmi yoki uyga borishni istamasa hajga borib kelishga bilet berardi a endi u qurgan odam bechora nene ni niyatlarda ni -ni -ni qurgan shu talabalar o'qiydi shu yerda deb aksari il bitta ikkita odamni bilaman hozir o'sha yerda o'qib chiqqan yaxshi bir ilmlik bo'lib hozir xalqqa xizmat qilyapti shulardan biri masalan abdulaziz domla qirg'izistondagi mashaalloh yaxshi bir ahli ilm kishi bilan birga o'qiganmiz biz illo aksari qarasangiz bari tegintomoqlar kirib olganda tegin tomoq bo'lsa ham mayli ya'ni munofiqlar kirib olgan quloqlar o'sha yerda yashar edi hammasi ha misrda o'qigan o'sha vaqtdagi talabalar biladi quloqlar hozir o'zbekistonga borib imomlik qilib yuribdi nechtasi o'shalarn quloqlik qilib yurgan odamlar yuz foiz dalillar bor huhmat emas o'sha yerda o'shu tekin davonlik qilib yeb yotibdi shu darajadaki qarang cho'ntakka foyda qolish uchun kap katta bola chaqalik odam o'shalardan bittasi ya'ni joy tegin yeb ich tegin bilet tegin deb o'sha yerga kirib olgan keyin o'zi uyidan puli kelyapti o'zini daromadi bor ya'ni bu buyoqda biznesi bor o'zini o'zbekistonda boshqasi bor ota onasi pul jo'natib yotibdi cho'ntakka olyapti ota onadan ham pulni oladi o'qiyapman men beringlar deydi ota onadan kelgan pulga moshina olib olganda u yoqda endi uy tegin boshqa tegin yeb yotibdi u yerdagi baptindagi o'sha talabalarga qaraydigan masula aslida chunki xoin edi ular ham u ham pul bilan ish qilardi ko'rardi shuni yeb yotibdi talabalar o'qimaydi uxlab xurullab yotibdi moshina minib yuribdi qanaqa qilib talaba moshina oladi ana shu ota onasidan ham pul oladi talabaman deb a keyin teginga bu yoqqa turib oladida keyin ota onadan kelgan pulni yig'ib yig'ib yoki odamlardan kelgan hayriy ihsonni yig'ib yig'ib moshina olib oladi ana shunaqa qilib o'qib yurgan odam yetmish foiz sakson foiz odam ana shunaqa qilib o'qigan u yerda ollohdan qo'rqish kerakda odam bir joyga unga joy berilgan bo'lsa ana shu narsani qilasan deb joy berilgan harom yeyayotgan bo'ladi aks holda nafaqat u endi qo'ying uni o'z yo'liga hozir shu uchun ham ilmlarga achinasiz unga bundy bir joy qilib berasiz yettita sakkiztasini o'tkazib qo'yib bir hujra qilib berasiz o'da o'qi deysiz mana yeganing mana ichganing mana joy o'qimaydi kim nimalarni orzu qiladi havas qiladi a bu xiyonat bo'ladi odam yeayotgan narsasiga gapirsangiz ko'ngli og'riydi bu ko'ngil og'riydigan narsa emas u sizni oxiratingiz uchun xiyonat bo'ladi shuncha sarf xarajat qilinganga yarasha o'qishi kerakda endi odam oxiratda javobi bor uni birovni molini yeyayotgan bo'ladi aks holda odam mana shu narsani aytyaptilar u odam o'z nafsini ana shunda hisob kitob qilsin va o'z nafsidan u shunda agar unga tanbeh berilsa ko'ngli og'rimasin unga agar ana yani shu paytida u tanbeh vaqtida u xafa bo'lmasin balki buni allohni ne'mati deb sanasin o'ziga va shunga shukur qilsin ya'ni ya, alhamdulillah alloh shu tanbeh beradigan odamni menga muvaffaq qilibdi desin shukur qilsin agarda endi uni alloh taolo ana shunaqangi harom gunoh qopqonidan qutqaradigan odamni unga muhayyo qilgan bo'lsa unga u tavfiq bergan bo'lsa rahmat aytsin ya'ni sizga kelib shunaqa qilib nasihat qilgan bo'lsa birov yeb yotibsan tomoq bo'lib ollohdan qo'rq degan bo'lsa xursand bo'lsin aqlli odam o'zi himmatli bo'lishi kerak nafsi himmati or nomusi bo'lishlii kerak ya'ni unaqangi qilib tegintomoqlik qilmaslik kerak to'rtinchisi agarda bir vaqf qilgan odam madrasada turishlikni murattablarga xoslagan bo'lsa boshqalar turmasin degan bo'lsa boshqa yerda turishligi mumkin emas agar boshqalar uhda kirib olsa osiy bo'ladi zolim bo'ladi ya'ni bu ham yuqoridagiga o'xshagan mauyan masalan madrasani vaqf qilgan yoki shu toliblarga pul ajratgan odam aytyaptiki muradtablargina shu yerda o'qiydi deyapti murattablar degani ya'ni mushtahidlar mushtahid toliblar alochilar ana shulargagina bu desa ana endi haligi tegintomoqlar dangasa tolilar uyga kirib olmasin muhtoj bo'lsa ham hattoki bor boshqa ishni qilish kerak shu shartni qo'ydimi yoki o'qish kerak bor harakatni qilib u harom bo'ladi unga mushtahidlarga atalingan vaqfga dangasalar borib u erda qilib kirib olishligi osiy bo'ladi zolim bo'ladi deapt agar endi vaqf qiluvchi odam uni cheklamagan bo'lsa mayli hechqisi yo'q ya'ni kim tursa tolib turaversin degan bo'lsa mayli agar shu turishga yaroqlimi ya'ni tolib ismi bormi tamom turaversin endi o'z navbatida ham shuni bilib oling masalan o'tirib uyqusirab quloqqa naushni tiqib bir kuni bir soat dars eshitib qo'yib nima qilyapsan sen desa toian toim emas u uni ishlab yurgan odamlar ham qilyapti bugun to'g'rimi bola chaqalik ishlab işte yurgan odam ham qilyapti uni o'tirib bir soat quloqqa navshat qilib darsni eshitib o'tirib keyin bir narsani bir xulosa qilib yozib qo'yib bu tolib ilmni ishi emas u tolib ilm umrini ilmga ilim, bag'ishlashi kerak sakkiz soat to'qqiz soatlab o'qish kerak ana shundagina odamni tolib ilm deyiladi keyin natija qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni garchi u mushtahid bo'lib ketsin tolibilm mushtahid bo'lolmasin nima bo'lganda ham harakat qilib yitti soat sakkiz soatlab o'qiyapti ana shunda uni haqqi bo'ladi